Shahnoza opa, Afisha o'z studiyasiga xush kelibsiz. Sizni Toshkentda ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'zbekistonga qachon keldingiz va qanaqa sabablar bilan keldingiz? O'zbekistonga 3-iyunda keldim. Onam hajga ketdilar. Shu hajdan kelishlariga yetib kelay deb keldim. Shu o'zim kutib olay, kuzatishga bo'lmadim, kutib olishga o'zim kevala qolay deb keldim. Shu 3-iyundan biri shu o'tdimi? Suyunch filmidan keyin sizni tomoshabinlar boshqa filmlarda ko'rmadi. Bitta rolingizdan keyin baribir ham taniqli bo'lgansiz, sizni sog'inadiganlar juda ham ko'p. Shu filmdan keyin sizni qayerda ekanligingiz, keyingi taqdiringizga qiziquvchilar juda ham ko'p. Ayrim muxlislar biladi, siz chet elga oilaviy ko'chib ketgansiz va u yerda yashaysiz va aksariyat muxlislar esa bundan bexabar. Keling, suhbatimiz boshida umuman chet elga ketish sababi, qachon ketgansiz, shu haqda boshlasak. 1997-yilda ketganmiz xo'jayinim bilan birga Zambiyaga ishlagani. Shu paytda endi ana Sovet ittifoqi endi parchalanib, hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, pul yetmay qolgan, oilalar kichkina bo'lgan. Yo, bolalarga yig'ish kerak, o'qishiga yig'ish kerak deb ketganmiz. Shu paytdan beri endi shu ishlayapmiz. Birinchi borganimiz albatta juda qiyin bo'lgan. Har 3 kunda ketamiz deb bir may yig'layman ketamiz deb bolalarim qolib ketdi. Bir xo'jayinim ey jonga tegdi, bo'ldi ketamiz deb. Keyin ozgina sabr qildik, bo'pti, mayli birinchi kontraktdan keyin ketamiz deb. Birinchi kontraktdan keyin qo'lga pul tushdi. Voy, yaxshi pul ishlabmiz deb nima qildik. Keyin xo'jayinim kelman, borib kelay uyga otpiskaga. Bordilar, bolalarni rus aylantirdilar, Dubay, Turtsiya, boshqa joylar bormi? Keyin bitta kontrakt ishlab qolaylik deb yana qoldik. Keyin katta o'g'lim o'qishga kirdi Yuzni Afrikaga. Uni pulini to'lash kerak. Keyin mashina o'qitib olaylik deb yana qoldik. Keyin qizim o'qishi bo'lib qoldi, uni o'qitib to'lash kerak. Keyin yana qoldik deb. Shu bilan mana 26 yildan beri yana ozgina ish qilib olaylik, yana ozgina u bu narsa qilib olaylik deb yuribmiz. Sir bo'lmasa, u yerda qanday faoliyat bilan shug'ullanasiz? Men doktorman. Shu borganimizdan beri doktor bo'lib ishlayman. Zambiya davlatida davlat orqali ishga kirganman, bolnitsaga. Mahalliy bolnitsada ishlaymiz. Shuncha yildan beri shu yerda ishlayapman, doktor bo'lib. U yerdagi hamkasblaringiz va qo'shnilaringiz bir paytlar O'zbekistonda mashhur bir filmda suratga tushganingiz va bitta rol bilan tanilganingizni biladimi ular? O'zbekistonliklar bor, ancha-muncha odamlar bor. Ular hammasi taniydi meni. Shu birinchi ko'rishganda voy, bu ana Nazira-yu, choy deb tanishgan, hamma biladi. Nu, bolalarimni o'rtoqlari, bolalarim albatta maqtangan, mani onam aktrisada. Shu kinoda chiqqan deb ko'rsatgan bizni. Shu ular tanishadi. Hamma emas, endi ular bizni kinolarni ko'rmaydi-yu. Mahalliylar, lekin tanib bilishadi, shu kinoda chiqqanman bir marta. O'zbekistondan borganlar hammasi taniydi. Bilamizki, siz taniqli o'zbek aktyori Razo Hamroyevni avlodisiz. Umuman Suyunch filmida rol o'ynashingizga shu odamlar ham qaysi ma'noda ta'siri bo'lgan degan fikrlar ham yuradi-da. Umuman Suyunch filmiga kirib qolishingizga haqiqatan bobongizni kinodagi bir roli, o'rni rol o'ynaganmi? Xotiralari uchun odam qabul qilganlar, men kinoda o'ynashimni. O'sha paytda ular o'tib ketgan edilar. Ukam Ulug'bek Hamroyev kinoda chiqqan va uni oyligini olish kerak bo'lgan. Onam bilan odam zanit band edi. Meni yuborishgan, san pasporting bor, bor pullarni olgin deb. Men borganimda o'sha yerda buvimlarni, dodamni, ikkinchi ayollari, buvimlar bilan gaplashib turganimda shu Melis Abzalov o'tib ketayotdilar. Shu o'tib ketayotganlarimda to'xtab qolib, tikilib qarab turdilar-da. Men nimcha qarayotdi deb, men ham qotirib mundoq qiluvdim. Ana topdim deb qo'limdan ushlab olganlar. Yo, qo'rqib ketganman. Yo, qo'yib yuboring, nima bu desam, buvimlar rahmatli rosa kuldilar. Ha, topdingmi dedilar. Ha, topdim dedilar. Nimani topdi, nimani yo'qotibdi deb kulib dedim. Shunaqa desam, yo, Nazira roliga odam topolmayotdi. Shu aktrisalar kelyapti, o'xshatmayapti. O'xshamayapti. Ayniqsa o'sha ensa qotish o'xshamagan ekan. Mana shu naturalni inson qotib bundoq qilganimga mana bo'ldi topdim deb shu keyin uyga keldim, odam mana shunaqa kinoga chaqirishyapti desam yo'q dedilar, ni za что dedilar.
birinchi kurs studentkaman, meditsinskiy institutda o'qishini o'qidilar. Keyin rahmatli Melis Abzalov bilan gruppa shu bumla kelishgan uyga. Iltimos, bitta ruxsat bering, hech qanaqa yomon joylari yo'q. Anaqa birov qo'lidan ushab, upishib, quchoqlashib, bunaqa joylar yo'q, bo'lmaydi. İltimos ruxsat bergin deyishgan. Keyin mayli adam xotiralari uchun ruxsat beraman deb ruxsat berganlar. Shu kinoda o'ynab qo'yganmiz. Necha yoshda bo'lgansiz va qayerlarda suratga olingan? 17 yosh edim. 17 yosh edim. CJ'da shu O'zbek film kinostudiyasining dachasi bo'lardi CJ'da. O'sha yarmisini dachada olishgan. Yarmisini o'shani choyningni olib chiqadigan joyimda bitta anaqa qo'shni hovlidi. Ularnikiga chiqib olishgan o'shitdi sahnalarni. Siz baribir ham san'atkor avlodi bo'lsangiz ham, bu film ilk ijroingiz bo'lganda, siz kamera bilan birinchi marta ishlagansiz. Yo'q, bu ikkinchisi bo'lgan. Birinchisi kichkinaligimda bir 7 yoshmidim, 8 yoshmidim. Gorkiy yagoda degan o'zbek film kino qo'ygan. И o'sha yerda epizod rollariga men borganman, chunki amakim qizlari, o'g'illari Bekzod Hamrayev, Zulfiya Hamrayeva ular o'sha yerda o'ynashganda rollarda. Meni ham yoz payti edi, yurib ketdi deb meni ham olib ketib qolishgan. O'sha yerda epizod rolida o'ynaganman. Babram Nazira gacha bir tajriba bo'lmaganda sizda aktrisa sifatida. U birinchi kamerada bir katta rolingiz bo'lgan desak ham bo'ladi. Birinchi va oxirgisi. Oxirgisi qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan sizda? Uni qanday yenggansiz? O'zingizga nisbatan ishonchsizlik bo'lganmi, bu rolda o'ynay olmayman degan? Yo'q. Menda qiyinchilik bo'lmagan. Albatta, operatorlarga, rejissyorlar uchun 2 ta, 3 ta, 4 ta dubl qilishardi. Lekin unaqa menimcha ta'm bilmadim, balki ular uchun bu men tarafim qiyinchilik bo'lgan. Lekin men uchun qiyinchilik bo'lmagan. Ular mashnaqigin qilardim. Yo yaxshi, zo'r, lekin yana bitta dubl olaylik deb 3 ta 4 ta dubl olishardim. Suratga olish maydonchasiga uydan qatnaganmisiz, o'sha yerda yashaganmisizlar? Olib ketishgan, olib ketishgan. O'shanda ham odamlar yo'q, voy bir haftaga toqqa syomochniy guruhi bilan qiz bola qanaqa qilib boradi deb odam yo'q deganlar. Keyin Zaynab Sadriyeva rahmatli nima qilib odamlar bilan gaplashib, men o'zim qayriman qizingizga. Men borgan kunim u ham kelsin, men ketgan kunim ketadi, birga ketamiz deb shu va'dalar qilganlardan keyin birga borib, birga qaytib kelganmiz. Zaynab opa bilan birga bitta xonada uxlaganmiz. Totalni kontrol bo'lgan. O'sha vaqtda Babram siz ajdodlaringiz orasida san'atkorlar bo'lganda, dadangiz nima uchun bu darajada qarshilik ko'rsatgan sizga? Bilmayman. Shisi deya olmayman. Men so'ramaganman. Ular aytmaganlar, yo'q deganlar, o'qishingni o'qi. Men aktyor bo'lishingni xolamayman, sen doktor bo'lishing kerak deganlar. Suyunchidagi aynan qaysi sahnalarda ijro etish sizga zavq bag'ishlagan, qaysi biri qiyinchilik tug'dirgan? Aytaman, qiyinchilik vaqti bo'lmagan, hammasiga qiziq bo'lgan, kulgili bo'lgan. O'smi qo'yish menga yoqmagan. Bunaqa chaplab-chaplab o'rtasi bilan mamki oqizib, men chiroyli qilib qo'yib qo'yganman. Rahmatli Melisaga kelib, yo'q, unaqa bo'lmaydi deb shunda o'zlari olganlardi. Shu cho'p bilan o'smani o'rtada mundoq qo'shib yuborib, mamtiga tomchilab qo'yganlar, shunaqa bo'ladi deganlar. Menga yo'q, men unaqa chiqmayman, ka urodina bo'laman deganman. Yo'q, imini mana shunaqa chiqasan deb zo'rlaganlar. Keyin o'sha choyni olib chiqaman, katta bo'lgan uchun ichiga suv solish olmagan, undan ham og'ir bo'lib ketadi deb. O'sha menimcha shu suv solish kerak edi, chunki uni qo'yayotganda ozgina anaqa bo'shligi bilinib qolgan. Suratga olish jarayonida siz ijro etgan, lekin montajda qaychalanib ketgan, ya'ni ekranga chiqmagan kadrlar bo'lganmi? Menimcha bitta kadr bu anaqa qilishgan. Men qaytib kelaman-ku qishloqqa. O'sha men ham vertolyotdan tushishim kerak edi. Vertolyotdan tushib, o'sha daladan ketib bola bilan uchrashishim kerak edi. O'shani qo'yishmagan. Просто o'sha pishkom ketayotganimni ko'rib, uchrashganimizni qo'yishgan. Vertolyotdan tushganim bilmayman, men qo'yishmagan, balki men yaxshi chiqmagan, o'xshamagan, balki begina bu narsalar tushib qolgandir kadrga, uni olib tashlashgan. Qolgan hamma nima olishgan bo'lsa, hammasini qo'yishgan. O'zi umuman bu film o'sha paytda ekranlarga chiqqanda sizni hayotingizda qanaqa bir o'zgarishlar yasagan? O'zgarishlar bo'lmagan, lekin hamma tanirdi. Ko'chaga chiqsam, voy, Anna Nazira, voy, choy, choy deb. Endi undan keyin ko'pchilik faqat
Choy qo'yasizmi? Choy berasizmi? Voy, ani choy ketyapti, shunaqa bo'lardi, tanishardi. Men yoshman. Xursand bo'lganman, meni hamma taniyapti. Gollivud aktrisasiga o'xshab qopman deb o'rtoqlarim ham kulardi. Hech menga anaqa nerimga o'ynaydigan yoki bo'lmasa meni g'ashimga tiyadigan unaqalar bo'lmagan. Har doim kim tanisa xursand bo'lib ketardim. Lekin bir xil paytda mana opachalarim yoki bo'lmasa sinalarim yoki tanish bo'lsa, tanisizlarmi bilan deyishardi, uyalardim. Oyimchi gapiraverasizlar, qo'yinglar, gapirmanglar derdim. Keyin voy, nima gapirmaymiz? Shunda anaqa yonimizda nazira yuradi, gapirmaymiz deyishardi. Men uyalardim. O'zi tanisa, tanisin, meni tanishtirmanglar deb haligacha shunaqa deyman. Nazira rolingiz shaxsiy hayotingizni qurishda qay darajada ta'sir qilgan? Ijobiymi, salbiymi? Ya'ni turmush o'rtog'ingiz, qaynotangiz umuman rolingizni ko'rib, siz aktrisaligingiz bilib kelishganmi? Qaynotam ham qaynonam ham bilmagan. Uje to'y bo'lgandan keyin keyin shaqa-shaqa desa qaynotam yo'q deganlar. Ha. Va keyin u bir anaqada ko'kchi kinoteatr bo'lardi agar eslab bilsangiz. O'sha kinoteatrda ko'rsatishgan Suyunchi kinosini. Keyin xo'jayinim kelib, yuring ketdi ko'rsataman sizga kino chiqqani degan. Qaynotam chiqib ko'rganlardi. Kinoteatrdan hammamiz chiqyapmiz. Qaynonam kulib ketyaptilardi. Qaynotamda qaldi, g'irt o'zini olibsilardi, olishgan ekan deb ketganlar bo'ldi. Boshqa hech qanaqa kommentariy qilmaganlar. Demak, hayotda ham xuddi shunaqa bo'lgansiz u paytda. Hozir ham shunaqaman. Xarakter jihat. Hozir ham shunaqaman. Odam orqasidan gapirmayman. Narsa yoqmasa yuziga gapiraman. Har safar filmni ko'rganingizda nimalarni xotirlaysiz? Yoshlikni. Yoshlikni xotirlayman, shu damoganlarimizni xotirlayman. Ki anaqada avtobusda ketayotganlarimizda syomkalardan keyin anaqa hazillashib, kulishib rahmatli Abduraim ashulalar aytganlarini eslayman. Zo'r talant edi-da. Zo'r edi. Shu shularni eslayman. Keyin shu paytda anaqa bo'lganda mana bunaqa o'ynargan bo'lardim, mana bu stsenani boshqacha qilgan bo'lardim deb bir paytda shunaqa o'ylayman. Aynan qaysi sahnadan ko'nglingiz to'lmaydi hozir ko'rsangiz? Yo'q, ko'nglim hammasidan to'qnoq. Masalan, anu haligi aytganimdek, bo'sh choyningni olib chiqmasdim. Hali ham hozir ham o'sha paytda ham o'zim dovushimni bermayman, menga yoqmayapti deganman. Hali ham ko'rganimda o'zim dovushimni bermasam ham bo'lar ekan, boshqasi bersa bo'lar ekan deb o'ylayman. Yoqmaydimi? Yo'q. O'sha paytda ham yoqmagan, hozir ham qanaqadir men uchun samimiy emasdi, qanaqadir naygrini bo'lib chiqqanmi yoki menga shunaqa tuyuladimi bilmayman. Bilmayman. O'sha paytda ham yo'q, men bermayman desam, melsaki yo'q, sen o'zing berasan, sen o'zing dovushing bo'ladi deb turib olganlar. Balkim shu dovushimni ko'pchilik taniydi. Hozir ham gapirsam-da qarab qo'yishadi. Bir xillar сразу so'raydi, bir xillar ozginadan keyin gaplashadi, keyin sen dovushingga o'xshaydi deyishadi. Rolingiz uchun qancha gonorar olgansiz yoki u paytda sizga gonorar muhim bo'lmaganmi bu darajada? Gonorar degan narsani umuman bilmagan ekanman, so'ramagan ekanman, necha pul bo'ladi, qancha to'laysizlar. Oxirida kim pul berishgan, voy, pul ham berasizlarmi deb kulganmiz. Shu pulaganmiz, nima olganman bilmayman, onamga, otamga berganman, ular nima olishgan bo'lsa olishgandir. Chunki yomon emas edi puli. Yomon emas edi. Bitta rol bilan taniqli bo'lish va sevimli bo'lish bu faqat omadga bog'liqmi, nima deb o'ylaysiz? O'zingiz misolingizda. Menimcha faqat omad emas. Odamlarni mana kino ko'rishadi-yu. Bilasizmi, bir xil kinolarda yomon rol o'ynagan aktyorlarni ninavidiz qilishadi-yu, nafratlanib ketishadi-yu. U ham o'sha anaqa talantga bog'liq-da, qanaqa xotira qoldiradi odamlar. O'sha bir xil odamlarda yomon rol o'ynaganlar nafrat bilan ko'radi, o'shani eslab qoladi, u faqat yomon rollarni o'ynaydi deyishadi. A bir xillar mana shunaqa yengil, osongina bittikta so'z bilan odamni kuldirib, bunaqasini, nima deydi, nastroyeniyasini yaxshi qiladi. Ular bilan eslab qolishadi-da. Menimcha, faqat omad emas, shu odamlarga qanaqa ta'siri, keyin odamlarga qanaqa ana nimalarni eslab qolishadi o'sha paytda, shu ko'rishganda, balkim o'sha odamlarda anaqa yaxshi nastroyeniyalar bo'lgan, yaxshi nimalarni eslashgan, o'sha bilan balkim qolgandir. Faqat omad, bilmadim. Menimcha bu omadga
bo'lmas. O'zi tabiatan vatanparvarmisiz yoki yoshingiz ulg'aygani sari ko'proq vatanga talpinish shunaqa hislar sizda kattalashib boryaptimi, shakllanib? Ma'lumchi qotdi bo'lgan sari shu vataningni, uyingni, joyingni ma'nosini, muhimligi ko'proq bilinadi. Tan bilmadim boshqa odamlarda qanaqa yo'q, menda shunaqa bo'lgan. Oldilari, man qilamiz, bo'ldi, mana shu yerda o'turamiz, mana shu yerda biznes qilib, mana shu yerda cho'ngbutlarni ochib, mana shu yerda yashayveramiz. Na qilib bo'lgan yoshligimda, hozir baribir uyimga ketaman. Yana 1 yil ishli bo'ldi, men uyga ketaman. Sizlar ishlasanglar ishlayveringlar deyman bolalarga. Menga pensiyamga pul yuborib tursanglar bo'ldi deb kulib qo'yaman. Lekin men obязательно Xudo xolasa mana 3-4 yil uyga kelaman bo'ldi. Demak, O'zbekistonga qaytib kelish rejangizda bor? Albatta, u gap so'z bo'lishi mumkin emas. Daje bolalarimga aytganman, mana 3-4 ta uyoqdagi o'zbek doktorlar olamdan o'tdi-da. I o'sha yerda dafn qilishgan. Men aytdim, bilaman, bizda islomda vohliroq ko'mib joyiga qo'yish kerak, lekin meni nima bo'lsa ham, qanaqa bo'lsa, meni uyimga olib borib qo'yinglar, men o'zimni yerimda yotaman deyman. Shunaqa deganman bolalarimga. Meni bu yerda yotqizmalaring deyman. Mayli, unaqa mumkin emas, unaqa bo'lsa ham jonim achiydimi, ruhim achiydimi, kim nima achisa, meni uyimga odamni oldiga olib borib qo'yasizlar deb tavsiyat qilganman. O'zi u yerda yashash hayotingiz qanaqa, gapirib bera olasizmi? Yaxshi, hayotim yomon emas. Xudoga shukr. Yetkizganingga shukr. Berdi, olmadi. Berganingga shukr. Doimo bizda bitta doktor bo'lardi, ular ham hozir Toshkentda yashaydilar. Har doim aytardilar, biz har doim Zambiya davlatiga rahmat deyishimiz kerak. O'zimizni joyimizda ololmagan narsalarni, yetisha olmagan narsalarimizga Zambiyada yetishib olib yashab yuribmiz deb. Men hayotimdan juda xursandman. O'ylaymanki, agar men Toshkentda doktor bo'lib qolganimda, men shuncha menda bor narsalarni, hozirgi narsalarni men unaqa ola olmasdim, qila olmasdim. Men shunaqa deb o'ylayman. O'tdi, mana oddiy doktor bo'lib ishlab turib, ancha munchaga erishganman. Xudoga shukr. Demak, u yerda shifokorlarga maosh, e'tibor va boshqa jihatlardan e'tibor yaxshi. Mana qarang, endi bilmayman, bu gapirish yaxshimi, yaxshi emasmi, gapiraman. O'qiyman deb o'tirib. Nimada gruppalarda doktorlarga e'tibor, doktorlarga hurmat qolmapti. Qolmapti. Mana o'qimagan, meditsinani m harfini bilmaydiganlar yozishadi-da, врач ни черта не знает. Врач убил deyishadi. Qaysi doktor men anaqasini bemorni o'ldiraman deb keladi ishga? Hech qaysi. Davolayman, shunga yaxshi bo'lsin, shunga yordam beray deb keladi. Balkim xatosi bo'lgandir. Lekin u spetsialni mana shuni o'ldiraman deb qilmagan-ku. Balkim kasalda qanaqadir anaqa allergiya bo'lib, balkim odam ko'tara olmagandir. Nimaga doktorlarni ayblashadi? Mana O'zbekistonda ko'rdimki, doktorlarni hurmati bor, hali ham bor, ayrim bir odamlarda. Lekin ko'pchilikda mana o'qisangiz, doktorlarni juda xor qilib tashlashibdi. Juda, juda. Doktorlar hozir bemor uchun как будто обязаны-da, bu bilmayman, qanaqa shunaqa situatsiyaga qo'yib qo'yishgan. Bilmadim, balki bu mani fikrim, mani his etganlarim, lekin mana men shuncha o'qiyman, shuncha gruppalarda o'tiraman, nimada Facebookda, meditsinskiy gruppada, doktorlar gruppasida, potrebitellarda qattiq qaramasangiz, men bor doktorlarni yaxshilaydigan, voy rahmat doktor, mana bunaqa meni tuzatib qo'ydi, menga mana bunaqa qildi deydigan bor, albatta. Lekin juda kam. Minnatdor bemorlar juda kamayib ketyapti. Yuqorida aytib o'tdingiz, tibbiyot sohasini otangiz istagi bilan tanlagansiz, demak afsuslanmaysiz? Yo'q. Yo'q, hech qachon. Yo'q. Mana Zambiyada sizni hamma taniydi doktor deb. Biz kichkina shaharda yashayman, Livingstonda. Hamma taniydi. Men tanimagan odamlar ham doktor qalaysan deb yotishadi. Men masalan probka bo'lib qoldi. Agar yonimda meni doktorligim biladigan odam bo'lsa, doktorsan o'tib ola qol deb joy berishadi. O'chirda tursang ham doktor qalaysan, yaxshimisan, o'tib ola qol deyishadi. Shu doktorlarga hurmat, doktorlarga nisbatan minnatdorchilik juda katta. Aytishlaricha, Kelinlar qo'zg'oloni filmiga ham taklif tushgan, ya'ni kenja kelin Nigora rolini ijro etish.
Bunu ham lekin siz suratga tushmagansiz. Bunga ham sabab otangiz bo'lganmi? İkinci marta kelishganda adam o'sha tuzdi. Yo'q, gapirmanglar, so'ramanglar, yo'q deganlar. Bo'ldi. Doktorligini qilib olam, o'qi deganlar. Sababini keyinchalik ham so'ramagansiz, ha? Yo'q. Pul men uchun adam, onam nima desa, o'sha nima deydi, zakon. Yo'qmi, yo'q. Qarindoshlaringiz orasida taniqli san'atkorlar ko'pda, lekin siz ham bir iste'dod borsizda. Sulolani davomchisi bo'lishingiz kerak edi. Lekin baribir ham shu qarshiliklar sabab davom ettirmagansiz. Bilmadim, balki men yo'qman, o'ynayman, yo'qman, xoliman deganimda balki madam ruxsat berardilar. Lekin men o'zimda ham unaqa bo'lmagan shu tut. Ya xachu. Ya budu, men bo'laman, men aktrisa bo'laman. Yo'q, unaqa bo'lmagan menda. Suyunch filmidagi aynan qaysi epizod yoki qaysi jarayonlarda o'zingiz yoqtirasiz? Masalan, o'z ishtirokingizdagimi yoki boshqa sahnalardami? Hammasini yo'q, hammasi yoqadi menga. Hozir ham o'tirib ko'rgandimda ko'raman-da. Anaqa. Nima deydi? Maza qilib ko'raman-da o'zim ham. Yoshligimni eslayman, o'sha joylarni eslayman. Yoqmaydigan joy o'zi yo'q. Yaxshi ham rol o'ynaganman degan fikr bo'ladimi? Bo'ladi. Xotirada sizga. Bo'ladi. Yaxshi ham o'ynagan ekanman. Yoshligimdan mana shunaqa xotira qoldi. Shuncha odamlar meni ko'rib o'sha kinoni, men emas, kinoni ko'rib maza qilishar ekan. Anaqa qilishadi. Mana shuncha odamlar bilan gapirganda, "Voy, zo'r o'ynab qo'ygansiz-da, baribir boshqacha-da" deb gapirishadi. Bo'lmasa bunaqa action yo'q, bunaqa kam zakrucheni anaqa emas-da. Baribir oddigin, oddimdoq, alagarimdoq qarasangiz, oddigina istoriya, oddigina kino. Hech qanaqa navorotlari yo'q. Ana pogoni, strelba, militsiya, ubistvo, naqala yo'q. Oddiy qishloqning hayoti. Nu odamlarda mana shu shuq taassurot qoldirgan. Haligacha eslashadi, haligacha zo'r kino deyishadi. Hozirgi shaxsiy hayoti haqida ham gapirib bera olasizmi? Farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz faoliyati. Katta o'g'lim Angliyada yashaydi. Bankda ishlaydi, vitse-prezident. Oilasi bilan Londonda yashaydi. Kelinim uyda o'tiradi, bolalarga qaraydi. O'rtinchi qizim men bilan Zambiyada yashaydi. Eri bilan, xo'jayini, kiyovim bilan. Kiyovim toshkentlik bola. Ikkalasida kichkina biznes bor. Qizimda bog'cha, kiyovimda kichkina go'sht do'kon. Lo'shtuzni ish qilib tevratib yurishdi. Katta o'g'limda 3 o'g'il, qizimda 2 o'g'il, kichkina o'g'lim men bilan u ham Zambiyada, faqat boshqa shaharda yashaydi. U anaqaga o'ylangan, shu Zambiyadagi musulmon indus qizga o'ylangan. Uni bitta o'g'il, bitta qizi bor. U restoranda menejer bo'lib ishlaydi. Kelin ham kompaniyada ishlaydi. Shu hammasi o'zi bilan o'zi ovora. Hammasidan qutilganman, faqat shu navaralar bilan o'tirib uchrashganda maza qilib o'tiraman. Men o'zim endi doktor bo'lib ishlayman. O'zim kichkinagina частный klinikam bor. Kichkina shaharda katta qila olmaysiz. O'sha yerda ishlab, ish qilib nonimni, sariyog'imni terib yuribman. Ayni paytda Toshkentdasiz. Hozir Toshkentdaman, dam olganman, dam olgani keldim. Shu onamni kutib olgani keldim. Bratolasi dam olib keta qoldi. Yozda hech kelmasdim. Bahorlarda kelardim yoki kuzda kelardim yoki qishda kelardim. Bu gal endi yozda keldim. Suvlarni maza qilib 43-44larni ko'rib ketyapmiz. Anchadan bunaqa issuvda kelmaganman. U yoqda ko'nikib ketganmisiz? U darajada. U yoqda unaqa issuv bo'lmaydi. U yoqda issuv eng balani u ham 1-2 kun bo'lishi mumkin. 39-40, 41-42 g'amba juda kam chiqadi. Nu shamol bo'lganda takoy unaqa. Ana issuv shamol emasdi, muzdekini shamol keladi. Unaqa issuv bo'lmaydi o'tdi. Hozir simboli iyun yilda o'tdi qish. Sovuq sezon hisoblanadi. Anaqa 19, 20 kechasi 5 larga tushadi. Plus 5. Bilamizki, bugungi kino va seriallarda rol o'ynayotgan aktrisa va aktyorlar filmdagi o'sha qahramonini obrazi uchun kiyimlarni brendlardan tanlashadi-da. Siz Nazira filmi uchun bu obraz qadarda yaratilgan? Kimlar o'zingizda bo'lganmi yoki jarayonda nima yaratilganmi? Umuman Nazira obrazi haqida gapirib bera olasizmi? Tashqi ko'rinishi, qiyofalari qanaqa bo'lgan? Yaratilishi shu xudojniklar chizgan. Oddiy qiz bo'lsin. Unaqa
modnitsa bo'lmasin, chunki u qishloqda katta bo'lgan. Ana daryo bo'yiga chiqaman uchrashuvga qizil ko'ynaydi. U ko'yni anaqaniki bo'lgan, kino studiyaniki bo'lgan. Shuni kiyasan deyishgan, xo'p deganman. A, уже oxirda uni palasati oq kostyum chiqdi, oxirda u o'zimiki bo'lgan. Ya'ni boshqani o'zbekcha ko'ynaylar, atlas ko'ynaylar. Atlas ko'yni menimcha o'zimiki bo'lgan, ketayotganimda qolgan ko'ynaylar anaqaniki bo'lgan, kostyumerlarniki bo'lgan. Endi menimcha, mintam hech kim xafa bo'lmasin. Obraz yaratganda brendovi kiyim shart emas. Brendovi o'yin bo'lsin. Brendovi kiyim sizga hech narsa qilib bermaydi. Agar o'yiningiz 0 bo'lsa. Oddiy shtapel ko'ynak kiyib olib, brendovi o'yin qilib beringlar, brendovi sahna qilib beringlar, ana o'sha esda qoladi. Menimcha shunaqa. Rol muhimroq. Rol aktrisa, aktyor ularni tutishi, ularni o'sha izoh qilishi. Ularni roli ma'nosini yetkazib berishi eng muhim. Hozir kinolarni ko'raman, xafa bo'lib ketaman. Hammasi bir xil stil, bir xil kiyim. Samimiy emas. Xafa bo'lishsin faqat. Xafachilik bo'lmasin, men o'zimni Ay, знаменитая актриса, прям такая специалист демейм, а? Tomoshabin sifatida. Ну, tomoshabin sifatida. Masalan, men bo'lganimda boshqacha talab qilgan bo'lardim. O'sha aktrisalardan, aktyorlardan. Zambiyada baribir asosiy til muloqot ingliz tili, to'g'rimi? Ha. Sizda qanaqa kechdi til o'rganish? Yo'q, men tilni borganimda ozgina bilganman, chunki men 17-chi maktabda o'qiganman. U har doim angliski uklon bilan anaqa ingliz tili maktab bo'lgan. O'sha menga bazasi juda-juda yordam bergan, juda yordam bergan. Keyin albatta o'sha sharoitga tushganingizdan keyin gaplashganingizda xatolari bo'lsa, yaxshi odam bo'lsa sizga aytadi, "Buni qilmasam bunaqa" deydi. Yomon odam bo'lsa indamay o'tib ketaveradi, o'sha xatoligini bilmay qolasiz. Nu menga mana shuncha yildan beri uchratgan odamlarning hammasi yaxshi bo'lgan. Sekin etib qo'yishadi, bunaqa emas, mana bunaqa deyish kerak edi. Mana bu noto'g'ri окончание qilding deb. Hali ham bir-bir xato qilsam yetishadi. Nu men masalan borishim bilan, menga yetishdi. Hamma ingliz anaqasini, ingliz tilini bo'ta bilmaydi. Mahalliy tilini ham baribir o'rganishing kerak deyish. Endi mahalliy tilini hammasini o'rganishga vaqtam bo'lmadi, anaqa ham bo'lmadi. Lekin mana kasal bilan ishlaganda, bemorlar bilan ishlaganda hamma savollarini masalan, mana kasallardan любой temaga, o'pka kasali bormi, qorin kasali bormi, suyak kasali bormi, bosh og'rig'i bormi, hamma savollarni yozib olganman-da. I ularni mahalliy tilida, ularni 76 ta tili bor. 76 ta tili bor. Bu samy glavniy tillar 3 ta. Nyanja, Bemba, Tonga deyiladi. O'shalarni hammasini yozib olganman. Bularni tilida bu savol qanaqa etiladi? I har bittasiga javobini 3 ta tilida yozib olganman. Masalan, nyanjada javobi mana bunaqa bo'ladi. Tongada mana bunaqa bo'ladi. Uni ham men bilib yodlab olganman. I bemorlar bilan ko'pincha o'zim gaplashaman. Agar tushunmay qolsam gapini medsestrani chaqiraman. Yoki ular meni tushuntirganimni tushunmay qolsa, chunki ularga ham tushuntirishga harakat qilaman ularni tilida. Tushunmay qolsa medsestrani chaqiraman, key yordam ber, tarjimon qilib bergin deyman. Oxirgi yillarda O'zbekistonda bundan 20-40 yil avval suratga olingan va mashhur bo'lgan filmlarda davomlari suratga olinyapti-da, shu urfga kirdi. O'zbekistonda Suyunch filmini davom, ya'ni 2-chi fasli suratga olingan olinishini xohlaysizmi va unda suratga tushishni istarmidingiz? Albatta. Xohlardim, o'ynardim. Demak, qumsaydi. Qumsamayman, lekin masalan, meni rolimmi, o'sha 40 yildan keyin anaqasini hech kim o'ynashni xolamasdim. O'zim o'ynashni xolardim. O'sha Nazira qaynana bo'ladimi rolini yoki buvi rolini o'ynaydimi, men o'zim o'ynashni xolardim. Agar kim o'sha ssenariy yozib, yo'q, mana shuni 40 yildan keyin deb meni qaynana qilib yoki meni buvi qilib rol yozib bersa, buni men o'zim o'ynashni xolardim. Katta rahmat intervyu uchun. Afisha o'z muxlislariga tilaklaringiz.
Rahmat chaqirganingizga. Yana bir marta sizlar bilan uchrashganimga xursandman. Xudo xolasa endi kutamiz kim ssenariy yozadi, chaqiradi. Katta rahmat sizga, sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling.